qarzlarim qizlarim qondoshlarim tahzibul kamol asarida ashdaq laqabi bilan mashhur bo'lgan ulug' tobeinlardan Amr ibn said ibn os abu umayya Qurayshi rahimahulloh haqida quyidagilar bitilgan Abdul Malik ibn umayr otasidan naql qiladi said ibn osning o'limi yaqinlashganida o'g'illarini yoniga chaqirib qaysi biringiz qarzlarimni bo'yningizga olasiz dedi o'g'illari sukut saqladilar nega jimsizlar otajon qarzingiz qancha dedi Amr ashtaq "30 ming tanga otajon u qarzni nega olgansiz muhtaram insonlarning ehtiyojini qondirganman pastkashlarga ishim tushishidan o'zimni himoya qilganman qarzlaringiz mening bo'ynimda dedi amir bittasidan qutuldim ikkitasi qoldi ular nima otajon qizlarim ular arpa nonining xaltasi evaziga bo'lsa ham o'z tenglari bilan turmush qursinlar shunday qilaman otajon ikkitasi ketdi bir donasi qoldi Unmo otajon aka ukalarim ular o'zimdan uzilib qolsalar ham yaxshiligimdan uzilib qolmasinlar xo'p bo'ladi otajon dedi amir shunday deyishingni beshikdaligingdayoq bilganman yaratgan haqqi ulg'ayganimdan beri biror kishini haqorat qilmadim mendan umidvor bo'lgan kishini so'rashga majbur qilmadim chunki aslida u aynan mendan umidvor bo'lishi bilan men unga emas u menga yaxshilik qilayotgan edi arab tilidan obidxon abdulhamid tarjimasi matnni abdukarim mirzayev o'qidi e'tiboringiz uchun rahmat